88-yil Ford chiqib qoldi. Zo'r holatda, ko'raverasizlar. Mashina narxi 1,5 ming dollar ekan. Mashinani ko'raverasizlar. Orqa salonlari, mashina orqasi bekor ekan. Mashina holati yaxshi holatda. Balonlari ham yaxshi. Mashinani oldi holatini ko'raverasizlar. Прицеп i ham bor ekan. Orqalarini ko'raverasiz, oldlarini. Mashinani краска lari egalari bor deyapti ekan. Salonlari чехол пули lar qilingan. Mashinani пробег i ko'raverasizlar. Endi Ford uchun olmayman, lekin mashina zo'r holatda. Прицеп lari ham bor ekan. Mashina motorlarini qilib qo'yishibdi. Tomda shunaqasi ham bor, esimdan chiqib qoldi. Hozir nomer, telefon raqamlarini so'rab beraman. Telefon nomerlaring? 95lik. 95lik. 025. 025. 23 69. 23 69. Mashinani краска lari bormi? Краска si bor, oldi kapot ozgina bor. Oldi kapotida bor ekan краска si. Shu shu. Ha. Ha, bilinib turibdi. Mana shu o'zi, a? Bo'ldi. Moshina 1,5 ming, qayerga nomeri? Ha. Qo'qonniki ekan. Qo'qon bozorida arzon narxda mashinalar chiqib qoldi. Shu raqamlarga bemalol chiqib ko'rasizlar. Mashina holati zo'r holatda turibdi. Ha. Motor holatlari zo'r holatda.